Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz samarqandliklar. Hech kim uchun sir emas. Koronavirus pandemiyasi bir necha oydan buyon butun dunyoning, shu jumladan yurtimiz iqtisodiyoti, xalqimizning daromadi, sog'lig'iga jiddiy zarar va ziyon yetkazmoqda. Shunga qaramay, muhtaram prezidentimiz boshchiligida yurtimizda pandemiyaning keng tarqalishini oldini olish, uning iqtisodiyotga salbiy ta'sirini yumshatish umuman barcha masalalarda dunyo hamjamiyati tan olgan. Kerak bo'lsa, bizdan andoza qilib olinayotgan, kechiktirib bo'lmaydigan vazifalar amalga oshirildi. Qator farmon va qarorlar qabul qilindi, tegishli topshiriqlar berildi. Ayniqsa, hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga qaratilgan dasturlarning ijro etilishi, ishbilarmonlik va investitsiya muhitini yaxshilash, tadbirkorlik faoliyatini ijtimoiy himoyaga muhtoj kambag'al oilalarni qo'llab-quvvatlash, ularning bandligini ta'minlash, bir so'z bilan aytganda og'ir sharoitga tushib qolgan aholi qatlamini 1-2 marotaba qornini to'ldirish emas, doimiy daromad manbayiga ega qilish. Prezidentimiz ta'biri bilan aytganda baliq berib emas, qarmoq olib berib, baliq tutishni o'rgatish yo'li bilan kambag'allikdan uzil-kesil chiqarishga alohida e'tibor qaratilyapti. Xabaringiz bor, bundan bir necha oy avval prezidentimiz tashabbuslari bilan shunday aholi qatlamiga ko'mak berish va qo'llab-quvvatlash maqsadida saxovat va ko'mak umumxalq harakati boshlangan edi. Albatta, zudlik bilan bosh prokurorning uning asosida mening farmoyishim qabul qilinib, prokurorlar, tarmoq rahbarlari, viloyat prokurorining o'rinbosarlari barcha hududlarga biriktirilib chiqildi va ishlarning natijadorligi muntazam muhokama qilib kelindi. Bugungi kunda prokurorlarimiz, ya'ni 2-chi sektorlar hududidagi 290 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida 1 milliondan ziyod aholi 126310 ta oilada istiqomat qilib keladi. O'rganishlarimiz hamda mahallalardan olingan ma'lumotlarimiz bo'yicha 11900 ta muhtoj oilalar ro'yxatga olindi va temir daftarlar yuritildi. Shu qisqa davr ichida saxovatpesha homiylarimiz va boshqalar yordamida ehtiyojmand oilalarga 5 milliard 812 million so'mlik oziq-ovqat, 344 million so'mlik naqd pul, 20 million so'mlik dori-darmon, 662 million so'mlik boshqa turdagi jami 7 milliard so'mdan ziyod yordamlar ko'rsatildi. Bundan tashqari 300 ga yaqin kambag'al oilalarga chorva mollari, 750 ta oilaga parranda, asalari va quyon olib berildi. 410 ta oilaga issiq xonalar qurib berildi. Dala kooperativlariga 350 4 gektar yer maydoni ajratilib, 720 nafar muhtoj oilalarga biriktirildi. Qisqa muddat ichida kambag'al oilalarning jami 12670 nafar a'zolari ishga joylashtirildi. Natijada hozirgi kunga kelib, tuman shahar xalq deputatlari tomonidan, 2-chi sektorlar tomonidan taqdim etilgan materiallar haqqoniyligi o'rganilgan holda kengashning sessiyalarida 1748 ta oila kambag'allik toifasidan chiqarildi. Bundan tashqari, viloyat prokurorlariga bevosita biriktirilgan Payariq, Qo'shrobod va Ishtixon tumanlaridagi 7957 ta kambag'al oilaga 4 milliard 737 million so'mlik oziq-ovqat, 173 million so'mlik dori-darmon va naqd pul, 209 million so'mlik chorva, 354 million so'mlik boshqa ko'maklar ko'rsatildi. Kambag'al oilalar mehnatga layoqatli ishsiz bo'lgan 9608 nafari ishga joylashtirildi. Shuningdek, kambag'al oilalarga ko'maklashish va undan chiqarish maqsadida 447 nafar prokuratura, departament va MIB xodimlari olis hududlarda yashovchi 6 nafar kambag'al oilalarga biriktirib berildi. Ularning ahvolidan doimiy ravishda xabar olish, kambag'allikdan chiqarish bo'yicha tizimli ishlar amalga oshib kelinyapti. Shu bilan birga bozorlar va savdo majmualarida oziq-ovqat mahsulotlarining uzluksizligini, narxlarning barqarorligini ta'minlash maqsadida qariyb 14 ming tonna qishloq xo'jalik mahsulotlari keltirilib, intervensiya qilindi hamda viloyatning barcha hududlarida 11 mingdan ziyod ko'chma savdo yarmarkalari tashkil qilindi. Bundan tashqari, Qo'shrobod, Ishtixon va Payariq tumanlarining umumta'lim maktablarida masofaviy ta'lim olayotgan 300 nafar kambag'al oilalar farzandlariga, shu jumladan nogironligi bo'lgan o'quvchilarga internet pullari to'lab berildi. Shuningdek,
Prokurorlarımız teşebbüsü bilen 22'de mihnet yarmarkaları o'tkazildi. 600 nefer ayollar ve yaşlar iş bilen ta'minlandi. Hamda 1152 nefariga hukuki maslahatlar berildi. Pandemiya bilen bog'liq o'tkazgan tadbirlarimiz davomida ise 400'den ortiq nazorat hujjatlari qo'llanilib, noqonuniy buyruq ve kararlarga 396'da protestler keltirildi. İşçi xodimlarining manfaatlarini ko'zlab sudlarga 21 ta da'vo arizalari kiritildi. 283 nafar fuqarolarning buzilgan huquqlari tiklandi. Xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida hokimliklar bilan hamkorlikda og'ir turmush sharoitida yashayotgan 1702 nafar xotin-qizlarga tibbiy yordamlar ko'rsatildi. 5446 nafarning bandligi ta'minlandi. 711 nafariga 2 milyar 100 million so'mlik moddiy yordam ko'rsatildi. 1282 nafari uy joy bilan ta'minlandi. Tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash borasida faoliyat ham doimiy e'tiborimizda bo'lib, shu davrda o'tkazgan uchrashuvlarimiz jarayonida ularga 428 gektar yer maydoni, 172 tasiga kredit, 3 tasiga bino ajratish, 199 tasiga kommunikatsiya tarmog'iga ulanish, 45 tasiga litsenziya va ruxsatnoma rasmiylashtirish kabi amaliy yordamlar ko'rsatildi. 394 ta yangi tadbirkorlik subyekti tashkil etildi va 969 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. 205 ta tadbirkorlarning faoliyati qayta tiklandi. Mahalliy va chet ellik investorlar, eksportyorlarning 235 tasiga turli xildagi amaliy yordamlar ko'rsatildi. Bundan tashqari, viloyat prokuraturasi xodimlarining tashabbusi bilan 1668 nafar nogironligi bo'lgan uyda yakka tartibda ta'lim olayotgan bolalarning ijtimoiy holati o'rganilib, 653 ta bolaning turli ijtimoiy masalalar, muammolar hal qilib berildi. 231 tasiga nogironlik aravachalari, eshitish moslamasi, hassa dori-darmonlar olib berildi. 31 ta oilaga moddiy yordamlar tayinlanishi ta'minlandi. Bunday misollarni albatta ko'plab keltirishimiz mumkin. Ahamiyat bering. Bu faqat bitta sektor doirasida amalga oshirilgan ishlar. Buni viloyat miqyosida 4 ga ko'paytiradigan bo'lsak va respublika miqyosida 14 ta viloyatga viloyat va Toshkent shahar hamda Qoraqalpog'iston respublikasi ko'paytiradigan bo'lsa, bu raqamlar bir necha trillion so'mni tashkil qiladi. Men bu raqamlarni keltirib o'tishimdan maqsad avvalo shu prezidentimiz rahbarligida yurtimizning barcha hududlarida, shu jumladan Samarqandda mana viloyat hokimimiz Erkin Oqbo'tayev boshchiligida koronavirus pandemiyasining iqtisodiyotimizning barcha sohalarida, shu jumladan xalqimizning turmush darajasiga bo'layotgan salbiy ta'sirini minimallashtirish, ayniqsa og'ir ijtimoiy iqtisodiy vaziyatdagi aholini qo'llab-quvvatlash borasida qanchalik katta va keng ko'lamli amaliy ishlar olib borilayotganligini eslatib o'tmoqchiman. O'ylaymanki, barchamiz buni ko'rib, shohidi bo'lib turibmiz. Biroq ishlarimizning hammasi ham bir yo'sinda kamchilik va muammolarsiz tekis ketyapti deb mutlaqo aytib bo'lmaydi. Bu albatta hozirgi vaqtda birinchi navbatda sog'liqni saqlash, tez tibbiy yordam, dori-darmon vositalari bilan uzluksiz va arzon narxlarda ta'minlash borasidagi muammo va masalalarimizga taalluqli. Barchamizga ma'lum, mana ommaviy axborot vositalari, internet tarmoqlarida kuzatib boryapmiz. So'nggi vaqtlarda mamlakatimizdagi kabi viloyatimizda ham koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq vaziyat murakkablashmoqda. Infeksiyaga chalinganlar, o'lganlarning soni oshayotganligi sababli karantin choralari yana ham kuchaytirilmoqda. Bugungi holatda viloyatda jami 927 nafar fuqarolarimiz COVID-19 bilan kasallangan. Shundan 767 nafari butkul sog'ayib chiqdi. 156 tasi statsionar va uy sharoitida davolanyapti. Afsuski, 3 nafar fuqarolarimiz olamdan o'tgan. Kasallik tarqalishini oldini olish, shu zanjirni uzish maqsadida prokuratura, ichki ishlar, davlat xavfsizlik xizmati, sog'liqni saqlash xodimlaridan tashkil topgan ishchi guruhlari va shtab muntazam ravishda faoliyat yuritmoqda. Har bir aniqlangan yangi holat tezkorlik bilan epidsurishtiruv o'tkazilyapti hamda barcha aloqada bo'lgan shaxslarni izolyatsiya qilish choralari ko'rilyapti. Hozirgi holatda viloyatda 5217 ta fuqarolarimiz karantinga olingan. Shu kunga qadar karantin qoidalariga rioya etmaslik bilan bog'liq 68212 ta huquqbuzarlik holatlari aniqlanib, ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan, 3 ta holatda jinoyat ishlari qo'zg'atilgan. Bu juda katta raqam albatta deb o'ylayman har qanday viloyat uchun. Bu nimadan dalolat beradi? O'ylaymanki, birinchi navbatda xalqimiz
özümüz bu kasallikni ne kadar xavfli, makkor, ayyor ekanligini hali tushunib yetmayapmiz. Uyda qolishga, uy sharoitida ishlashga, karantin qoidalariga qat'iy amal qilishga ko'nika olmayapmiz. Viloyatimiz hokimi Erkinjon Qutayev mendan oldin o'z murojaatlarida pandemiya va unga qarshi kurash masalalari bilan bog'liq barcha qilinayotgan ishlarni, shu jumladan kol markaz, tez tibbiy yordam jalb qilinayotgan, sotib olinayotgan qo'shimcha tez tibbiy yordam mashinalari, kuch va vositalar, dori-darmon bilan uzluksiz ta'minlanish bo'yicha olib borilayotgan choralarimiz, sun'iy tanqisligini yuzaga keltirmaslik, kasallikka chalinganlarni davolash va zaxira joylarini yaratish, mobil guruhlar, mutaxassislar va boshqa ko'plab masalalar yuzasidan aniq tahlillar va raqamlarga to'xtalib o'tdilar. Men bunga qaytarib o'tmoqchi emasman. Bu borada biz viloyat hokimligi, huquqni muhofaza qiluvchi hamda boshqa mutasaddi idoralar bilan hamkorlikda barcha masalalar yuzasidan tunu kun tegishli zarur choralar bilan ko'rib boryapmiz. Hurmatli yurtdoshlar, ko'rib turibsiz, davlatimiz, hukumatimiz, viloyat rahbarlari tomonidan yuzaga kelayotgan har qanday muammolarni zudlik bilan bartaraf qilish borasida tegishli choralar ko'rilmoqda. Xalqimizning mushkulini oson qilish uchun hech qanday mablag' ayalmayapti. Ammo bu afat bilan kurashish faqatgina prezidentning, rahbarlarning vazifasi emas. Barchamiz birlashsak, o'zimizni o'zimiz asrashga, otaxonu onaxonlarimizni, farzandlarimizni, yaqinlarimizni himoya qilishga, karantin qoidalariga qat'iy rioya etishga, sabrli bo'lishga erishsakgina natija bo'ladi va albatta bu baloni yengamiz. Fursatdan foydalanib, viloyat prokuraturasi organlari qonun ustuvorligini ta'minlash, qonunni mustahkamlash, har qanday qonunbuzarliklarga murosasiz kurashish borasida bor kuch g'ayrati, imkoniyat va salohiyatini ishlatadi deb sizlarni ishontirmoqchiman. Ekraningizda ko'rib turgan raqamingiz viloyat prokuraturasining rasmiy Telegram raqami. Prokuratura organlariga tegishli bo'lgan har qanday masala yuzasidan murojaat qilsangiz, albatta qisqa muddat ichida o'rganib, uning javobini beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.